Assalomu alaykum bolajonlar. Sizlar bilan yana qiziqarli o'yinlar o'ynaymiz. Demak, mana bunga o'xshagan Magic Cube'dan nimaga? Mana bunga o'xshagan oddiy kubga aylantiramiz. Bolajonlar tayyormizmi? Landi o'yin boshlandi. Qani kim birinchi qiladi? Sarvar tepaga chiqarib qo'y. Demak, Sarvar nima qildi? Qilib bo'ldi. Muslima demak adashib ketdi, chunki bu biroz kattaroq edi. Ya bo'ldi endi. Mana. Demak, Sarvar nimani olasan? Mana. Muslima sen-chi? Voy, Muslima nima uchun xursand bo'lyapsan? Sarvar eskisini olib qo'ydi, men yangisini Ha, olganman. birinchisi bo'lsa hammi, ha? Sarvar? Qani? Qani? Ichida yana bormikan? Ha. Qani olib ko'rsatdi bolajonlarga. Voy, ichida ham bor ekan bu. Muslima mot bo'ldi. Voy. Bolajonlar bilan xayrlashamiz.